Ishonasizmi, jo'rajon, mana shu qurug'ur tashaganimga 8 yil bo'ldi. Ne joylarda bo'lmadim. Kazo-kazolar meni zo'rlashdi. Ichmadim. Lekin bugun hech kim zo'rlamasa ham ichdim. Nimaga desangiz, Qolayapman. Darvozadan shundoq kirishingiz bilanoq Ketyapsan qo'lin boshiga kulfa Endi tushganini o'zga sezdim. Ko'nglin ushlab. Baland poshna tufligingiz bormi? Alvido. Nima? Qolayapman. Baland poshna tufligingiz bormi? Ketyapsan qo'lin ushlab. Bo'lsa o'sha tuflini olib Endi chiqing. o'zga ko'nglin ushlab. Yuragimni sug'urib oyog'ingizni tagiga tashlayman. Yor yor. Poshnangiz bilan yanching. Toshlar hayron. Boshqasiga tegib ketdi bevafo. Ayb o'zimda. Vaqtida sovchi yuborish kerak edi. U bechora ham ermakka boshimni aylantirib yuribdi deb o'ylagan bo'lsa kerak. Toshlar hayrongina alvido. Ko'zlaringdan oqar yoshlar armongina alvido. Senga uzgan gulim so'lgan, umidlarim butkul o'lgan, boyvachchaga kelin bo'lgan armonginam alvido. Senga uzgan gulim so'lgan, umidlarim butkul o'lgan, boyvachchaga kelin bo'lgan armonginam alvido. Yashaymizmi bitta onda, ikkimiz ham Andijonda. Yashaymizmi bitta onda, ikkimiz ham Andijonda. Sen u yonda, men bu yonda, vayronginam alvido. Sen u yonda, men bu yonda, vayronginam alvido. Yor yor aytar bag'ri toshlar hayronginam alvido. Ko'zlaringdan oqar yoshlar armonginam alvido. Yor yor aytar bag'ri toshlar hayronginam alvido. Ko'zlaringdan oqar yoshlar armonginam.